Duni kolonka bilanmi yoki bez kolonkami? Kolonka og'iz qiladimi deyman ancha. Hali bilmadim, to'yga ishlatadigan kolonka qo'yib qo'ygan o'sha ham. Sakkiztami yuzta. Keragini xatasi. To'g'ri, qara, to'g'ri, kelyapman, qara. Mopeddamisiz? Hozir tezliklar kelyapman. Nimadasiz? Onasi esa aniq ko'tarib qo'yganmisan parvozni. Ha? Rahmat. Oling shuni, men buni olaman. Ana shuni qo'yish kerak. Ay, deb deb bay deb. Qara, qara yuringchi. Avtorskiy borami shunda? U aynan Nima bo'ldi? tushib yo'qolman. Birinchi sud edim man. O'zi poygalashamiz yana. Kimi mashinasi, kimi eshik yarasi tezroq ekan. Bu mashinadagi olib ketyapti endi. Mashinadagi olib ketadi. Tushundingizmi? Ma'ni ham. Ideyani tushundingizmi? Otligi yomon baqot ekan, do'ning. Kim chiqib ketgan bo'lsa, ana shu chiqib ketgan ekan, lekin manimcha. U oynalar sinib ketdi lekin mana. Moshina qochib bo'lmadi, lekin oynalar sinib ketdi. Moshina qochib bo'lib ketdi. Yo'q, ey. Tabiat chiqib ketdi. Ha, yuring poygalashamiz endi. Ha, tekis joy bor, yuring o'rtaga chiqib qo'ying. Shashka ham tashlaydi, birinchi poygalashaylik. Minot kuchi beraymi o'zimga, kerakmi? Yo'q, bitta kuch yetar. Sizni